Assalomu alaykum muhtaram muxlis. O'zining qiziqarli ma'lumotlari ila Turfa dunyo kanaliga xush kelibsiz. Qani boshladik. Tezlik uchun jarimaga tortilgan ilk inson Walter Arnold. U britaniyalik bo'lib, soatiga 12 km/s tezlikda mashinani haydagani uchun jarimaga tortilgan. Sharikli ruchka birinchi marta 1945-yilda Nyu-Yorkda sotuvga chiqarilgan. Bill Gatesning yoshligida Kon degan laqabi bilan chaqirishgani uchun Windows dasturida ushbu nom bilan fayl saqlab bo'lmaydi. Dunyodagi eng boy klub Manchester United hisoblanadi. Konor Makgregor taniqli sportchi bo'lishdan oldin trubbalarni tuzatadigan usta bo'lib ishlagan va o'z ishini juda yomon ko'rgan. Elon Musk'ning aytishi bo'yicha Tesla kompaniyasi logotipi mushuk burni ekan. Olmaxon o'z joniga qasd qiluvchi yagona hayvon hisoblanadi. Agar ular yashirgan yong'og'ini topa olmasa, o'rmondagi shoxlardan biriga o'zini olsa olarkan. AQShda har kuni kamida bir kishi vanada cho'kib o'lar ekan. Saudiya Arabistonida giyohvand moddalarni kiritgan odamni xalq oldida boshini tanasini judo qilishadi. Shu bilan videomizni yakunlaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.